aytyapsiz. Yolg'ondan aytishni tushunmadim. Keyin har kuni janjal qildi. Ssenariysini ber. Keyin oxiri уже mana qolmay deb berdim. Beravering ssenariysini. Ularni o'zida bemalol ichib tursa bo'ladi. Sosudlarni kengaytirib, qon aylanishini yaxshilab turadi. Faqat anaqa nima deydi? Masalan, 1-2 oy ichdilarmi, ozgina перерыв bo'lishi kerakda. Ikkitadan ichyapti, uchtadan ichyapti, ikkitadan iching dedi. Ikkitadan ichyapsin. Nima? Yo'q. Nechtadan ichyapsiz? Icham ahaddan. Bir xil uchtadan ichaman. Hmm.